Чемодан bo'shatish time bizada. Hamma yoq бардак. O'zimga спортивный narsalar olganda ko'rsatolmagandim, otelda ko'rsataman mana. Mana bunaqa материальный larni купальник qilib kiysa ham bo'ladi. Man shunaqa qilaman mana. И mana bu boylanadi. Zalga ham kiyaman, купальник qilib ham kiyaveramanda. Buni bir necha xil rangidan olganman. Bunaqa xaki rangi, розовый rangi, ko'rasizlarmi? И mana bunaqa шортик ligidan oldim. Buni ustiga mana bunaqa yoni setkali bunaqa oldim. Просто buni ko'chada ham kiyib yuraman, chet ellarga borsamda. Спортивный da buni как купальник qilib kiysa ham bo'ladi. Buni ichlari ham bor. Keyin mana bunaqasidan oldim. Zalga kiyaman buni. Лосина sidan oldim, buni ishtonidan oldim. Mana bu yerda yana двойка si. Ko'rasizlarmi? Qora двойка si, mana bunaqa двойка si, ishtoni, юбочка si har xilidan olganman, ko'rasizlarmi?